Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Скромный variant xohlovchilar uchun bizga mana shunaqangi зимний komplektimiz keldi. Mana qaranglar, ortiqcha hech qanaqa bezaklar yo'q. Наволочка lari mana shunaqangi kantli. Наволочка ni bitta chekkasini o'zida mana shunaqangi вышивка li joylari bor. Mana bu narsasi olinadi, qo'yiladi, yuvib turganda olib qo'ysalaring ham, qaytadan taqib qo'ysalaring ham bo'ladi. Mana qaranglar. Keyin mana пододеяльник imiz ham oyoq tarafida mana shunaqangi chiroyli kantli joylari bor mana. Пододеяльник imiz ham mana yon boshida mana shunaqangi вышивка li joyi bor. Mana bu gullari mana shunaqangi xohlagan joylaringga olib qo'ysalaring ham bo'ladi mana. Bu зимний komplektimizni har xil ranglaridan sotuvda bor. Размер lari yevro размер da, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol заказ laringni aytaverasizlar. Qaranglar, qanaqa скромный variant. Mana bu зимний imiz mana shunaqangi chiroyli упаковка sumkalarda, mana qaranglar.